Assalomu alaykum. Green kartasini 2022 yil uchun registratsiya boshlandi. Xudo xohlasa 2021 yil may oyida bu lotere o'ynaladi. Hozir 2020 yil 10 noyabr sanasigacha registratsiya qilinadi. Shunday ekan, qanday to'ldirish kerak degan savollar tug'iladi. Va qanaqa bo'ladi? Bu yil o'tgan yilga, undan oldingi yillarga nisbatan sal murakkabroq. Ya'ni yashil pasportga iloji yo'q. Anketa to'ldirishdi. Faqat mana bundaqa zagran pasport, ya'ni chet elga chiqishga ruxsat beriladigan mana shu pasport bilan qizil pasport bilan anketa to'ldiriladi. Qani unda boshlaymiz. Xo'p, mana kompyuterdan internet brauzerga kiramiz. Yozamiz dvprogram.state.gov sayt orqali bo'ladi bu. Mana bu saytni ko'rinishi, umumiy ko'rinishi. Xo'p, hozir men sizlarga bir narsani ko'rsatib o'taman. Rasm qanaqa qo'yilishi kerak? Mana tugmachaga bosamiz. Mana bu yerda qanaqa rasm qo'yish kerakligi haqida tushuntirilgan. Mana xuddi mana shunaqa bo'lish kerak, orqada soya bo'lmas kerak. Montaj effektlar kerak emas, hech narsa bo'lmasligi kerak. To'rt burchak shaklda rasm qo'yiladi. Mana pastda ko'rsatilgan, mana orqada soya bo'lib qolsa yo xiralashgan, mandaqa effektlar bo'lgan bo'lsa, bular mumkin emas, qabul qilinmaydi. Mana bu yashil bilan belgilanganlar to'g'ri. Chiqamiz bu yerdan. Shu saytga kirgandan keyin bularga kirmaymiz. Men faqat sizlarga ko'rsatdim, mana bu yashilga bosamiz. Mana bu tarafga o'tdim, rasmdagi harf yozuvlarni harflar raqamlarni teramiz bu yerda. Submit tugmasini bosamiz. Va mana anketa ochildi. Xo'sh, birinchi bo'lib familiya yoziladi. Buni hozir sizlarga namuna sifatida ko'rsatyapman. Familiya, ikkinchisiga ism. Uchinchiga middle name'ga hech narsa yozmaymiz. Mana tishkani bosib qo'yamiz, bo'ldi. Xo'p, pastda mana jinsini belgilash kerak. Ayollar female, erkaklar male belgilaydi. Uni qildik. Uchinchiga tug'ilgan yili, tug'ilgan kun, mana day va month, tug'ilgan oy yoziladi. Bu bo'ldi. Adashtirmasdan e'tibor qilib yozish kerak. Aynan o'sha qizil pasportdagidek bo'lish kerak hamma ma'lumotlar. Xo'p, bu yerda tug'ilgan shahri. Menda Denov yozaman. Inglizcha yozish kerak, iloji boricha. Denov yoziladi. 4 bo'ldi, endi 5-chiga o'tamiz. Bu tug'ilgan davlati O'zbekiston. O'zbekistonni qidirib topib belgilaymiz. O'zbekiston pastroqda joylashgan. Mana. Xo'p. 6-chi sahifaga tegishmaymiz, hech narsa qilmaymiz. Shunday o'tib ketamiz. 7-chiga. Bu o'sha pasportdagi qanday yozilgan bo'lsa, harflarigacha ism, familiya xuddi shunday yozish kerak. Misol Boboxonov bo'lsa, menda familiyam Boboxanov yozilgan bo'lishi mumkin, inglizcha qilib. Pasportingizda, qizil pasportda qanaqa yozilgan bo'lsa, ism familiya xuddi shunday yoziladi. Mana yozdim. 3-chiga middle name'ni yozmaymiz, ya'ni shu ptichkani belgilab qo'yamiz. U ochisti va emas. Pasport seriya raqam yoziladi. Men shunchaki ko'rsatyapman, mana ikkita seriya raqami va raqamlari o'sha qizil pasportniki bo'ladi bu ham. Keyin bundan pastiga o'sha pasport berilgan
berilgan emas, tugash muddati yoziladi. Xo'p. 2030-yil 7-fevral. Uni e'tibor qilasizlar o'sha narsalarga. Bu yana davlat yoziladi. O'zbekiston tanlanadi bu ham. Pastda tanladik mana B nimasiga bu tarafga tegishmaymiz. B bandiga va 8-inchi bo'lib bu yerda rasm qo'yish kerak. Xuddi ana ko'rsatganimdek rasm qo'yamiz. Men hozir o'shani namuna qilib o'sha rasmni qo'yaman. Keyin pastga tushamiz 9-inchi bo'limda. 1-inchi bo'lib ism, familiya yoziladi. A bandiga ism, familiya yoziladi. B bandiga ko'changiz nomi. Masalan, Bobur ko'chasi, Bobur. S bandiga o'sha raqam, uyning raqami. Keyin shahar, o'zingiz yashaydigan shahar, Denov. Men Denov yozaman. Xo'p, bundan pastga viloyat. O'zingiz viloyatingizni yozasiz. Va undan pastiga o'sha pochta indeksi. O'z shaharda pochta indeksini qo'yishingiz kerak. Agar bilmasangiz, o'sha tagidagi patdaqa pitichkani o'sha katakchani to'ldirib qo'yasiz. Yozib qo'ysangiz bo'ldi. Men bilaman, o'zim yozib qo'ydim indeksni. Xo'p. Yana davlatni tanlaymiz. O'zbekiston. Bu ham bo'ldi, bu band ham bo'ldi. Endi 10-inchiga. Hozir siz qayerdasiz? Masalan, siz Rossiyada yurgan bo'lishingiz mumkin. Rossiyada turib to'ldiryapsiz, lekin asli yashash joyingiz O'zbekiston-ku. Hozirgi yashab, hozir ishlab yashab turgan joyingizni ko'rsatishingiz kerak. Masalan, O'zbekistonda turgan bo'lsangiz, O'zbekiston. Men O'zbekistonda turibman, Rossiyada bo'lsangiz, Rossiyani belgilaysiz. Koreya bo'lsa, Koreyani. Va telefon nomer 11-inchi bandga. Hop, endi 12-inchi. Va email adresingizni qo'yasiz. U agar kod yo'qotib qo'ygan taqdiringizda ham mana shu orqali qayta tiklab olishingiz mumkin. Mana ikkalasiga ham bir xil email yoziladi. A bilan B bandiga ham. Keyin pastga tushamiz. 13-inchi bo'lim. Unda de ma'lumotingiz, masalan, maktabni tugatdingizmi? Misol o'rta maxsus bo'ladi ya o'rta ta'lim ya o'rta maxsus ta'lim. Mana vocational school. O'rta maxsus ta'lim o'sha kollej bitirgan va bunisi institutda o'qiydi, misol magister, doktorant bayoq ketaveradi darajasi. Keyin bu uylanganmi yo'qmi, bo'ydoq. Men bo'ydoqni belgiladim, o'sha bo'ydoqlar uchun ko'rsatyapman. Oilalarga sal ko'proq yoziladi, ko'p narsa. Mana misol farzandlari ham qo'shib yozilaveradi-da. Hammasini qonuni yozish kerak. Bu yerda farzandlarni soni 0 bo'ydoqlar uchun va continue tugmasini bosamiz. Continue tugmasini bosganimizdan keyin bu sahifaga o'tadi. Ma'lumotlaringizni bir tekshirib o'tasiz. O'sha kiritgan ma'lumotlaringiz to'g'ri kiritildimi? Yaxshilab tekshirib ko'rganingizdan keyin hammasi o'sha kirgan anketani to'liq ma'lumotlarni o'qib chiqqaningizdan keyin mana submit tugmasini bosasiz.
Mana mana shunaqa narsa chiqib keladi. Mana shu narsani rasmga tushirib olasiz. Mana ism, familiya, o'sha kodlaringiz, mana tekshirish uchun lotereyani javobini tekshirishingiz uchun mana shu kodlar kerak bo'ladi. Yo skaner orqali, yo printer orqali chiqarib olishingiz mumkin yoki screenshot qilasiz, men rasmga tushirib saqlab qo'ying. May oyida o'sha javobini o'sha orqali ko'riladi. Agar siz o'zingiz to'ldira olmasangiz, balki tushunmayotgan bo'lsangiz, bizda anketa to'ldirib berish xizmati ham mavjud. Bemalol bizga bog'lanib, o'sha ma'lumotlaringizni jo'natib, anketa to'ldirtirishingiz mumkin. Xizmat pullik.